Suv kirib ketgan qabrini yotkash to'g'risida. Savol. Assalomu alaykum. Hurmatli ustoz. Dadam tugab ketgili 1,5 yil bo'lgan edi. Bu yil yo'l yig'in sababidan dadamning qabrisiga suv kirib ketibdi. Boshqa qabr o'rnini ko'rsatib bermoqchi. Qanday qilsak yaxshi bo'lganligini bilolmadik. Yotkisak yaxshimi yoki yotkimisak yaxshimi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Durud va salomlar payg'ambarimizga, u zotning oila tavobatlarga, ashablarga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlariga bo'lsin. Musulmonning haq hurmati rioya qilish kerak bo'lgan eng chong hurmatlarning biri. Uning haq hurmati Ka'badami ulug'dir. Musulmonning bu haq hurmati hayot vaqtida bo'lganidek, vafot bo'lgandan keyinmi o'zilib qolmay davomlashadi. Shunga hayot bo'lsin yoki meyit bo'lsin, musulmonning hurmatini qilish, izzatlash lozim. Albatta, qabrni ochib meyitni yotkash musulmonning haq hurmatiga daxl yetkazishdan iborat bo'lg'achqa, zarur ahvol bo'lmasa qabrni ochishga, jasadni yotkashga ruxsat qilinmaydi. Qabrni suv bosib ketgan yoki qabrga maynat suvlar eqib kirib ketgan yoki yirtqichlar ko'lab meyitni yeb ketadigan yoki qabrni kengaytirish qatorliq ahvollarda meyitni boshqa bir qabrga yotkash, meyitni qo'g'dash va meyitning hurmatini saqlash jihatdan zarur bo'lg'achqa, bu ahvolda qabrni ochib boshqa yerga yotkashga ruxsat qilinadi. Chunki bu meyitga foydali ishdir. Imom Ahmad rahmatullohi alayhidan meyitni qabrisidan chiqarib boshqa qabrga yotkisa bo'lamdi deb so'ralganda uningga aziyat yetkazadigan bir narsa bo'lsa yotkivatsa bo'ladi. Talha raziyallohu anhuning qabrisimi, Aisha raziyallohu anhaning qabrisimi yotkivatilgan deb javob bergan. Shayxul Islom Ibn Taymiya ehtiyoj bo'lmasa qabrni ochishga bo'lmaydi. Masalan, qadimki qabrda meyitga aziyat yetkazadigan biror ahvol bo'lsa, ba'zi sahobalardan ashundoq ahvollarda rivoyat qilingandek qabrni ochsa bo'ladi degan. Sahobalarning qilganlari mundaq. Ata rivoyat qiladi-ki, Jabir raziyallohu anhu mundaq degan. Uhud g'azoti yaqinlashib qolganda atam meni kechasi chaqirib, "Men bu urushda o'zimni Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sahobalaridan eng burun shahid bo'larmanmikin deb qarayman. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan boshqa menga sendimi azizroq birisini qoldirib ketmayman. Mening qarzlarim bor. Uni ado qilgan. Qiz qarindoshlaringdan yaxshi xabar olishingni vasiyat qilaman" deb tabirdi. Tang atqizganimizda tunji bo'lib qatl qilingan kishi atam bo'ldi. Yana bir kishi uning bilan bir qabrga qo'yildi. Keyin atamni boshqa bir elam bilan birga qo'yishga ko'nglim unamay, 6 oydan keyin uni chiqarib qarasam, qo'lqining azroq o'zgarganligini hisobga olmaganda dafn qilingan kundagidek turibdi. Imom Buxoriy buni dafn qilinib bo'lgan meyitni biror ish tufaylidan go'rdin va ichgo'rdin chiqarishga bo'lamdi degan bobda bayon qilgan. Abu Tayyah Anas raziyallohu anhudan rivoyat qiladi-ki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam Madinaga kelganda masjid silishga buyurib, "Ey Najjar jamoati, beg'inlarni menga baho qo'yib setib beringlar" deganida ular. "Biz uning pulini Alloh taolo talab qilamiz" dedilar. Shuning bilan Rasululloh buyurib, mushriklarning qabrlarini chiqarg'izib xarobalikni tuzlatkizdi. Xurmo daraxtlarini keskizdi. Ular bu daraxtlarni masjidning qibla tarafiga qator tizib qo'ydi. Imom Ibn Hajar bu hadisdan igiligidagi qabrni hadiya qilib berib o'tish va setib o'tish orqali bir taraf qilishning joizligi chiqadi deydi. Yuqorqilarga asosan ko'ngillar xotirjam bo'lolmagan ahvol ostida meyitni boshqa suv kirib ketmaydigan yoki suv teshib chiqmaydigan bexatar yerga yotkazsanglarmi bo'ladi. Vallohu a'lam bis-savob. Alloh eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Dr. Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 2-tom. 125 numurliq fatvo.